Datoku markazida grant asosida bepul o'qishni xohlaysizmi? Biz konkurs boshladik. Bu safar yutuqlar juda ko'p. G'oliblarga 3ta 100%lik, 3ta 50%lik, yana 3ta 20%lik, 10ta 10%lik chegirma voucherlarni to'liq kurs uchun taqdim etamiz. Menimcha shartlarga qiziqyapsiz. Avvalo ushbu videoni o'z storiesizga joylab, bizni belgilang. Data Learning Center, Data Language Center, Data Kids Instagram kanallariga obuna bo'ling. Va mana shu video ostidagi izohlarda 3 nafar do'stingizni belgilang, shu bilan siz konkurs ishtirokchisiga aylanasiz. G'oliblarni tasodifiy random dastur orqali 7 may kuni aniqlaymiz. Bundan tashqari bu chegirmalarimiz Data English kurslarimizga ham amal qiladi. Vaqt ketdi.